Bo'yin mushaklari harakatlanganligi cheklanish va kuchli og'riqlar. Undan tashqari beldagi harakatdagi achishish va og'riqlar, mushaklarning tarangligi. Qaddingizni ko'tarishga harakat qilganingizda ikkita kuragingiz orasida bo'ladigan achishish va og'riq. Buni natijasida kelib chiqadigan oyoqlardagi toliqish. Bu muammolar ahamiyat bergan bo'lsangiz, bitta tanada bir nechta muammo. Siz bu muammolarning yechimi faqat og'riq qoldiradigan dorilarda deb bilasiz. To'g'ri, og'riq qoldiruvchi dorilar vaqtincha yengillik beradi, lekin borib ularni ham kuchi yetmayotganligini his qilasiz. Ya'ni yumexoterapiya, yapon terapiyasi bu tanadagi muammolarni boshdan oyoq hal qiladi va ularni keltirib chiqarayotgan sabab bilan ishlaydi. Agar sizda shunaqa muammolar kuzatilayotgan bo'lsa, pastdagi havola orqali ro'yxatdan o'ting va bizning klinikamizga kelib, o'zingizlardagi muammolarga yechim topinglar.